Onaxonni sinamoqchi bo'ldik. Afsus, sinovda yengilgan biz bo'ldik, ona emas. Agar siz ham yuragingizda biroz mehr qolgan bo'lsa, videoni like bosib kuzating. Chunki bu ona sizni ham o'ylantiradi. 70 yoshli onaxon yillar uni bukib qo'ygan, ammo yuragi hali ham mehrga to'la. Biz unga ozgina ehson tutqazdik. "Ona, bu sizga, ishlatarsiz", dedik. U jilmayib duo qildi. Ammo Alloh bizni shu onaning qalbi orqali sinayotganini hali bilmasdik. So'ng aktyor bolamizni jo'natdik. "Bor, onaxon yoniga borib yordam so'ra", dedik. Bola yaqinlashib yumshoq ohangda shunday dedi. Xola, shu yerda Sanjar aka degan odam yashar ekan. Nima sababdan keldingiz? Dadam больница da og'ir ahvolda yotibdi. Anchagina dori yozib berishgan. Shuni bugun olib bormasam bo'lmaydi. Onaxon jim qoldi. Ko'zlarida g'am, yuragida rahm uyg'ondi. Bir zumda hech o'ylanmasdan qo'lidagi puldan yordam qo'lini cho'zdi. Mana, ehsonni olib qo'ying, uka. Dadangizni nimasiga ishlatib yuboring. Biz karaxt bo'ldik. Bu ona o'zi muhtoj bo'la turib boshqalarga yordam beryapti. Sharoitim og'ir bo'lsam, sizga nasib qilgan ekan. Olloh olib kelib sizga topshirdimi, o'sha kifoya. Tani joni sog' bo'lib dadangizga saplavering. Men ichimda dedim: "Yo Rabbim, shunday pok insonlarni saqlagin." Biz onaga Numa kompaniyasining eng yaxshi vitaminlarini olib, ularni yuragiga quvvat bo'lishi uchun, tanalari sog' bo'lishi uchun, davolanishlari uchun mana shu vitaminlarni tuhfa qildik. U esa jilmaydi, "Menga kuchni vitamin emas, sizlarday mehrli insonlarim borligi beradi", dedi. Bu so'z yurakni teshib o'tdi. So'ng unga dedik: "Ona, uchta eng katta orzuyingizni yozing." U uzoq jim qoldi. Qaltiragan qo'llar bilan varaqni yozdi. Qo'llaridagi varaqni oldim. Uni o'qib ko'zimdan yosh oqib ketdi. Onamizni uchta orzulari bor. Unda shu orzularni amalga oshirishni boshlaymiz. Birinchisi, to'yib ovqat yeyish. Uni eng yaxshi restoranga olib bordik. Har luqmasida "Shukur, Allohim", dedi. Yillar og'rig'i o'sha kechada yumshadi. Ikkinchi orzularini bajardik. Onani sanatoriyaga joyladik. U dedi: "Yillar ichida birinchi marta ko'zim tinch uxladi", dedi. Endi esa uchinchi orzusi, uy qurish. Har bir g'ishtda uning duosi, har bir devorda Allohning marhamati. Bu ona bizga saboq berdi. Yordam faqat boylik emas, bu yurakdagi boyligi. Keling, shunday uy qura olamizki, har devorda duo, har burchagida shukur bo'lsin. Videoni tarqating, история ngizga qo'ying, ehsonga qo'shiling, videoga like bosing, izoh yozing. Bu ezgulik tarqalsin.